Assalomu alaykum, assalomu alaykum, qadrli muxlislar, hurmatli tomoshabinlar, kanalim kuzatib boruvchi aziz do'stlar. Mana bugun oldingi videolarimizni davomi, dehqon bilan 3 soat video loyihasida ko'rishib turibmiz. Dehqonchilik o'zi nima? Bodringchilik tiplisada bodringlar qanday yetishtiriladi, qanday uzilib sotilish jarayonlari, bozor, dehqonning daromadi. Ko'pchilikka qiziq bo'lsa kerak. Tiplisa maydonimiz qancha sotin tashkil qiladi? Qancha daromad olyapmiz? Necha kilo uzyapmiz? Kun ora buni ham video davomida kuzatib ko'rib borishlaringiz mumkin. Videoni oxirigacha o'tkazmasdan ko'rib boringlar. Mana ko'rib turganlaringizdek, bodringlarimiz uzilish jarayonida hosil Allohga shukr yaxshi hozircha. Bodringlarimiz yaxshi kunora yetilib turibdi. Endi tiplisachilikka qiziqadiganlar har doim bor. Yildan yilga tiplisalarimiz ko'payib boryapti. Dehqonlar bodringchilik sohasiga ham qiziqishib ancha daromadlarini oshirishyapti. Bodring narxlari hali ham qoniqarli darajada. Kechagi kunda narxi 4000 so'mgacha bo'lgan. Bugungi kunda endi bozorga borsak ko'rib bilamiz. Bodringimiz sorti Euro F1 duragay bodring hisoblanadi. Narx qimmat bo'lgan chet el urug'larini O'zbekistonda qayta O'zbekiston varianti, O'zbekiston iqlimiga, O'zbekiston sharoitiga moslashtirib chiqarilgan urug'chilik firmalarimizni amaliyoti desagan bo'ladi. 3 sotiklik tiplisa, 3 sotikka yaqin men tiplisam, bundan har xil uzyapman. O'tgangi safar 135 kilo uzganman. Har xil bo'ladi, o'rtacha hisobda shunaqa. Kimdirlar 100 kilo uzadi, kimdirlar 300 kilogacha hosil olishyapti. Qiziqqasalaring agar ushbu video ko'p like yig'sa, katta-katta oddiy dehqonda katta-katta hosil olib turgan, daromad ko'rib turgan tiplisalarda videolar tayyorlashga harakat qilaman. Oltiariqda tiplisachilik, ayniqsa bodringchilik yuqori suratda o'sib boryapti. Avvaldan bo'lib kelgan, hozir ham yaxshi tajribalarini oshirib, dehqonlar yuqori hosildorlikka erishyapti. Videoni davomini keyingi qismda bozorga borish jarayonimizmi va sotib taxot qancha foyda ko'radi dehqon bir kungilik bodring uzib sotishidan va umumiy sezonni o'rtacha narxini prognoz qilamiz va qanday tiplisadan qancha daromad ko'rsa bo'ladi bir sezonda bodring ekib uzib. Buni bilib olasizlar, videodan uzoqlashmanglar qadrli do'stlar. Mana qadrli do'stlar, ko'rib turganlaringizdek, bugungi hosilimiz xirmonga baraka. Ko'rib turganlaringizdek, xuddi shuncha bugungi uzgan bodringimiz. Taxmin qilinglar, qancha chiqadi? Buni xudo biladi oldindan, lekin taxmin qilib ko'ramiz. Shu 4-ta tayyorlangan, oldindan tayyorlangan qopimiz xudo xolasa to'ladi degan umiddamiz. Keyingi qismida videoni kuzatib boringlar. Mana qadrli do'stlar, o'sha aytganimiz to'r qopimiz ham to'ldi. Bugungi hosilimiz shu to'r qop. Bozorga boramiz endi. Keyingi qismini bozorda davom ettiramiz. Mana bozorga keldik qadrli do'stlar. Bozor kelishimiz bilan 4000 baho qilishyapti. 4,5 ming ham deyishya, berishmayapti 4,5 mingda. Yonimizda akanikini ko'ramiz. Nasıl bir maddiz aka? 4,5 ming so'm berishmayapti. 44 sotildi. Eshitishimiz bo'yicha 44 deyapti. 50 nomer Namanganlik xaridorlar kelishgan. Bodring. Mana bu bodring obunachilarimizdan birini aka, Jahongir akaniki.
Böyle çötki halatı. 4,5 son bir işime yapken. Bugün günah benimce yakışı 4,5 Görüşümüz mümkün. Bazarda önce Bodrum ham köp emas. 5,5 bu yapsa hot. Bir bazarda ilanıp nakna havasını görüp çıkaylık. Dostlar. Ne söylüyorum adı zaten? Yaşı. 4,5 bir işin var. O mu bazarın çotki yok hemen. Ne söylüyorum ben zaten? Dümü bilen, gülü bilen üzülüyorum bu adını. Dürüyorum. Dürüyorum, nakil şey yapıyorum. Bir işken yok hala hiç kim. Ana yer talaptan Toshkent çakalarımız Bodringlardı. Keragicha olib qo'yishibdi mana. Olingan narxlar. Aka hormang. Yaxshimisiz? Nech pulda olyapsiz bodringlarda aka? Bodringlar shartini nima qilaveray? 4200 bo'yapti. Men chiqib qolmayman. 4200 dan olindimi? 4200. 4,5 ham bo'yapti kana bozorda. Bu mana. Neç bir satıldı konaki? 4,5 satıldı bana bu adıyla. Toshkentga ki, Toshkentga yaptı lan. 4,5 min son, Toshkentga alışı yaptı. Yanımız diye bu adının satıldı. Neç bir satıldı? 4,600. Zor barakasını versin. Neç bir satıldı? 4,5 mi vermedim aka? 4,5 yuram aka. Vermeyiz. Çak koşuyun aka. Yok koşuyadigani yok aka. Bodringiz holatini qarab. 4,5 bo'lsa bering aka. Bering baraka. Baraka aka. Mana do'stlar 4,5 mingdan sotildi. Qadrli do'stlar, bodringimiz 122 kilo chiqdi. 4,5 ming so'mdan mana 550 ming so'm pul bo'ldi. Qadrli dostlar, ko'rib turganlaringizdek, bodringni 4,5 ming so'mdan sotdik. Bugungi bozor menimcha yaxshi. Dehqonlarni qoniqtiradigan narxlarda savdolar bo'lyapti. Dehqonchiliklarimizga baraka bersin. El qatori bizga ham, hammamizga barakotli bo'lsin. Videoni keyingi qismida davom ettiramiz. Qadrli dostlar, kanaldan uzoqlashmanglar. Videolarimiz yoqib turgan bo'lsa, like tugmalarini bosib, kanalga obuna bo'lishlar unutmanglar do'stlar. Tomoshabinlar, mana videoni ham ko'rdingiz. Qancha bodring chiqdi, bozorda sotdik, nech pul, qancha daromad oldik, hammasini videoda aytganimdek ko'rsatib o'tdim. Endi bodringlarni yaxshi narxlarda sotyapmiz. Endi parvarishini ham o'z o'rnida kechiktirmay, e'tiborini qochirmay amalga oshirishimiz kerak. Xudo xohlasa, kun ora bodring pishib yetilaveradi. Ko'rib turganlaringdek, mayda qolgan bodringlar ertadan keyinga yana xudo xolasa tayyor bo'lib ulguradi. Mana ko'rib turganlaringdek, bodringimiz sorti Euro F1, xudo xolasa zo'r daromga baraka bersin. Qadrli do'stlar, shu yerda videoni yakunlaymiz. Video yoqqan bo'lsa, aytib o'tganimdek like faqat sizga motivatsiya beradi like. Qadrli do'stlar, xayr azizlar.